Urg'u soni. Keyin nimaga? Menda Juda ko'p boryapman. Juda ko'p boryapsiz. Boshida katta hojat shunday tez anaqa o'tdim, keyin menda ham shunday keyin anaqa bo'ldi. Bo'ldi, ko'ramiz nimaga unaqa bo'layotganinglarni. Ho'p, ichmayapsizmi, chekmayapsizmi? Yo'q. Точно mi? Yo'q, ichyapti. Qachon? U kuni Ayb. Nimada ichib keldingiz? Yo'q, agar ichsangiz, man лечение qilmayman. Nima kerak bor mani? Siz ichasizda, bu yoqdan keyin manga жалоба bilan kelasiz. Kelishdi, nos chekishyapti endi, to'g'risida. Yo'q, to'xtatmasangiz, man nima qilaman лечение qilib sizlarni? Man hozir sizdan urug' olishim kerak, chunki urug'ingiz soni kam chiqqan, morfologiyasi 1%. Man sizga ichmang, chekmang degandimku, o'zingiz xohlamasangiz, man qanaqa qilib yordam beray? Qarang, siz dorilarni ichyapsizda, bu yoqdan ham chekyapsiz. Man sizga boshida aytgandim, dorilarni ichayotganda ichish, chekish mumkin emas, chunki zaharga.